New mp3.uz taqdim etadi. Bir biringga dushman bo'lmalaring, ikkaloving ham go'zalsan. Bu sevarkan chindansan, bo'lsa soxtasan. To'g'ri, qachonlardir ishonardim, lekin hozir ishonmayman. Sani hayotimdan o'chirib tashlayman, hech qachon eslamayman. Mana shu bugun, bu oxirgi kun, iltimos, mani unut. Boshqasini izla, top, topasan javob. Omad sanga, baxtli bo'l. Mani o'ylamagin san umuman, ket, yo'qol oq yo'l. Iltimos, kerak emas shu joyga yig'lash. Mani qo'limdan kelmaydi ikkalovingni aldash. Mana u eshitib, ko'rib turib, tushunib yetyapti. Oxirigacha hal qilib nuqta qo'ygisi kelyapti. Bu sandan zo'r, bu sandan go'zal demayman, chunki bu hayot, ertaga nima bo'lishini bilmayman. Lekin hozircha shukur, man u bilan baxtliman. Shu singari sanga ham также baxt tilayman. Bo'ldi, yig'lama, bo'ldi, keta qol. Xohlasang yig'laver, endi menga farqi yo'q. Qaytib keladi deb o'ylamasan, san menga kerak emassan. Umuman umid qilmasdan unutib mani, ey go'zal yor, baxtli bo'l. Hammasiga o'zing aybdorsan, tan ol. Yo'q deb turib ham biza ketamiz. San nima qilsang qilur, baribir tarqalamiz. Biza ketaylik, san qosh o'tdi. Yur, mani jonim, ketdi bo'tdan. O'sha yerda qolsin, qo'lingni ber, ketamiz. Rahming kelmasin, bo'ldi, tarqalamiz. Biza ketaylik, san qosh o'tdi. Yur, mani jonim, ketdi bo'tdan. O'sha yerda qolsin, qo'lingni ber, ketamiz. Rahming kelmasin, bo'ldi, tarqalamiz. Do'st bo'lamiz, iltimos, deyishing shart emas. Nima qilamiz, ey, qo'y, kerak emas. Unutib mani, bo'ldi. Nima qilay qiyin bo'lsa, o'zing aybdorsan, to'g'rimi? Hit qilvording, to'g'risi. Kechirilmas har bir qilgan xatoying. Kechirim so'rashlaring bir tiyin chunding. Oramizga tiqilma, aralashib, ajrashtirish rejalashtirib, ovora bo'lma, foydasi yo'q. Yana bir bor ket, yo'qol oq yo'l. Jahlama chiqarma, nimani xohlaysan? O'zingcha o'zingni oqlab, mani yomonlaysan. Baribir ham bu ishonmaydi bu bo'lmagan gaplaringga. Bu muddaoing o'tmaydi manda maslahat sanga. Tinchgina ket, yoqmayotgan bo'lsa. Axir man emassan, o'zing xato qilgansan va to'g'rimi? E, to'g'ri javob, bo'ldi, bo'ldi, qila qol. Unutvor, ket, yo'ldasan. Omad sanga, qayil qadamingni bos. Xullas, oxirgi gap, tinch qo'y mani, iltimos. Biza ketaylik, san qosh o'tdi. Yur, mani jonim, ketdi bo'tdan. O'sha yerda qolsin, qo'lingni ber, ketamiz. Rahming kelmasin, bo'ldi, tarqalamiz. Biza ketaylik, san qosh o'tdi. Yur, mani jonim, ketdi bo'tdan. O'sha yerda qolsin, qo'lingni ber, ketamiz. Rahming kelmasin, bo'ldi, tarqalamiz. New mp3.uz, New mp3.uz.